Assalomu alaykum, aka ukalar, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? E'tiborlaringga mana Laboni taqdim etamiz. Bir qo'l minilgan, 23-yil, holati yaxshi, motor ходовой lar zo'r, balonlar joyida. Endi краска si ati batida chaqa paqasi bo'lishi mumkin, а так unaqa удар pudar bo'lmagan yon tarafidan. Лайк, подписка bosib qo'yasizlar, telefon nomerini yozib qo'yaman. Bunaqa narxda, to'g'risi, Labo topish qiyin. Gaz balon o'rnamagan, benzinda yurgan, полный, 23-yil. Bu eshigi yopib olgan, nari tarafda olaman. Mana holati mashinani. Endi bugun yomg'irligi uchun, mana yomg'ir yog'ayotgani uchun ozgina мойка qilinmagan. Qandoq bo'lsa shundoq qo'yyapman mashinani. Haligi aldab, paket kiydirib qo'yib, bunaqa narsa yo'q. Qanday bo'lsa shunday qo'yilyapti hozir. Egalarini oldida man bir qo'l minilgan 23-yil mashina. Xudo xohlasa. Olib mazza qilasizlar. Unaqa og'ir yuk ham yuklanmagan bunga. Faqat mana shu tarozilarni toshigan O'zbekiston bo'ylab Tojikiston, Qirg'izistonlarga электронный tarozilarni mana toshigan. Anaqa mol tarozi, qo'y tarozilari toshigan. O'sha bolaniki. Xudo xohlasa, ana shunaqa ish qilgan. Uncha og'ir ish qilinmagan, bunda ezilmagan mashina. 23-yil. Просто чётко bitta мойка qilinib, saloniga ozgina mehr berilsa bo'ldi. 23-yil, holatini ko'rib turibsizlar. Чётко mashina, Labocha. Trekker ham bor, trekkerni ham qo'yamiz, trekker ham sotiladi. Xudo xohlasa, ertaga trekkerni ham video qilib qo'yamiz. Telefon qilinglar, bunaqa arzon narxda Labo topa olmaysizlar. Nomerini yozib qo'yaman, telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Лайк, подписка, tanishlarga jo'natib qo'yinglar, xudo xohlasa. Labochaga gap yo'q. Rosa yomg'irligi uchun mana ko'rib turibsizlar. Мойка qilinmagan, qandoq bo'lsa shundoq qo'yyapmiz. Мойка qilib, химчистка qilib qo'yilsa, endi narxini ozgina qimmatroq aytsa bo'ladi. Metan заправка ni yonida tarozi ishlab chiqariladigan mana elektron tarozilar. O'rta Osiyoda yagona bo'lgan mol, qo'y va texnikalarga elektron tarozi ishlab chiqarish lokatsiyasi mana. Telefon qilaveringlar, yana qo'shimcha ma'lumotlar olaverasizlar. Salomat bo'linglar, лайк, подписка ni bosib qo'ying.